Hurmatli farmatsevtlar, endi dorixonangizdagi o'zingiz shaxsiy dorilaringiz o'zingizga tegishli bo'lmay qolishi mumkin. Kuni kecha Davlat soliq inspeksiyasi va farmatsevtlar o'rtasida Farg'ona shahrida majlis bo'lib o'tdi. Unda Davlat soliq inspeksiya xodimlari dorixonachilarga xatlov masalasini tushuntirib o'tishdi. O'sha yerda men ham qatnashdim. Inspektorlarning ta'kidlashicha, 1-may sanasiga qadar dorixonangizda mavjud bo'lgan barcha dorilarda o'sha asl belgisi programmasi orqali skanerdan o'tkazishingiz kerak. Agar mabodo dorixonangizni hisobiga o'tirmagan, distribyutor yoki ishlab chiqaruvchi nomida qolib ketgan va siz перечислениyaga prixod bilan olgan dorilaringiz bo'lsa, ularni soliq inspeksiyasiga xat bilan chiqsalaring, 1-maydan keyin bu narsani sizlarga aptekalarning nomiga o'tkazib berishadi. Agar bu xatlovni amalga oshirmasalaring, dorixonalardagi mavjud bo'lgan dorilarda o'sha sizlarga o'tirmagan qismini 1-maydan keyin sotish huquqidan mahrum bo'lasizlar. Agar buni sotadigan bo'lsalaring, soliq inspektorlari tomonidan tekshiruvga tushsalaring, katta jarimaga tortilishlar mumkin. Xatlov jarayonini tushuntirish mobaynida soliq inspektorlari tomonidan aytildiki, agar mabodo dorixonalaringda 80% dorilar siz nomingizga o'tiribdi, lekin 20% dorilar siz nomingizga o'tirmagan bo'lsa, shu 20% dorilarni va 80% qismini 100% to'liq xatlovdan o'tkazasiz va barcha dorilar ro'yxatini soliq inspektorlari tomoniga taqdim etasizlar. Taqdim etilgandan keyin soliq inspektorlari buni dorilarni o'tirmagan qismini sizlarga hisobingizga kiritib beradi va maydan keyin bemalol shu dorilarni sotishinglar mumkin.